Ushbu qarorning mazmun mohiyatini sharhlash uchun so'z O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi Qosimov Rustam Sobirovichga. Ushbu qarorga qisqacha sharh berishdan oldin men e'tiborlarni bir holatga jalb etmoqchiman. Bu qarorni muhtaram prezidentimizga bir e'tiborlarga loyihasini bir necha marotaba havola etganimizda qator-qator mulohazalar bilan topshiriqlar bilan qaytardilar va nihoyat mana bu qarorimiz tasdiqlandi. Mulohazalar nimadan iborat edi? Bu aslida 3 yilga mo'ljallangan qaror loyihasi edi. Topshiriq berdilar, 1 yilga qaror qabul qilinglar. Bir yil yakuni bo'yicha mana hozir qaror matnida topshiriq ketyapti. Yakuni bo'yicha holatni tahlil qilib, kerak bo'lsa yanada takomillashtirish bo'yicha 2019 yilga qabul qilingan qarorimizda shuni inobatga olinglar dedilar. Bu yerda men alohida ta'kidlab o'tmoqchiman, ko'p xususiy klinikalarimiz bor. Ayrim hollarda ularni chaqirsak pulli xizmat ko'rsatamiz deyishadi. Shoshinch xizmat to'g'risida gapiryapman. Ayrimlari paysalga solishadi. Mana bitta aniq varavshan qilib belgilab qo'yilibdi. Mulkli qobilligidan qat'iy nazar bepul bu xizmat turi ko'rsatiladi. Hayot uchun xavf tug'diruvchi holatlarda tibbiyot muassasalariga shoshilinch tibbiy yordam so'rab murojaat qilgan shaxslarga malakali tibbiy yordam ko'rsatishni rad etish taqiqlanadi. Va qarorni tegishli bandida topshiriq berilyapti Adliya vazirligiga tegishli kodekslarga shu talabni ijrosini va mas'uliyatni oshirish nuqtai nazaridan o'zgarishlar kiritishdi. Endi bu yerda ko'p mana call center kol markazi degan iboralar hayotimizga kirib kelyapti. Albatta biz xorijiy davlatlarni shu sohadagi xizmatini ko'rganda havas bilan qarab turamiz. Mana shu yangiliklar muhtaram prezidentimizni mana shu qarorlari bilan bizni hayotimizga kirib kelyapti. Bugunga qadar o'sha dispetcher punktlarida oddiy fuqarolar turli kasb egalari o'tirardi. Bu qaror bo'yicha endi u yerda vrach o'tiradi. Vrachning qo'lida bugunga qadar uyali telefon yoki oddiy simli telefon ishlatilib kelyapti. Bu qaror ijrosi bo'yicha biz GPS moslamalarini qo'yamiz. Qo'yiladi butun respublika bo'yicha uyali telefonlarni o'rniga ratsiyalar o'zimizda ishlab chiqarilayotgan ratsiyalar. Uni farqi har birimiz uyali telefondan foydalanamiz. Bir odam bilan gaplashib turganingizda boshqa odam telefon qilganda bog'lana olmay qoladi. Lekin ratsiya joriy etilganda bir nechta chegarasiz moslama bu aloqalarni zonalarni chegarasiz qabul qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. GPS moslamasi hozirgi kunda mana muhtaram prezidentimizni o'tgan yilgi qarorlariga binoan har bir oilaviy poliklinikada tez tibbiy yordam mashinasi bor va tuman markazida bor. GPSda o'sha dispetcher ko'rib qaysi mashina qayerda turganini va talabnoma qayerdan tushgan bo'lsa o'sha masofasi yaqin shaharda yurgan mashinaga topshiriq beradi. Bu bilan tez tibbiy yordam ko'rsatish muddati sezilarli darajada qisqaradi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, vrach nima uchun talab qo'yaptilar muhtaram prezidentimiz shu dispetcher xonasida o'tirsin deb. Tez tibbiy brigadasi borib u yoki bu tashxisni qo'yganda bu vrach bilib turadi shahardagi yoki viloyatdagi tumandagi qaysi klinikada malakali vrach bor bu sohada va qaysi klinikada bu tez tibbiy yordam ko'rsatish mumkinligini. Mana shu bilan bu ikkinchi omili o'sha birinchi birlamchi tibbiy yordam ko'rsatilishi
müddəti yana qısqar yaptı. 2018-ci ildə Toshkent şəhri və vilayətlər mərkəzində 2019-ci ildə mana şu call centerlar, call mərkəzləri bütün respublikanı qamrab oladı. Və yıl yakunu boyunca barcha vilayətlərdə Toshkent şəhərində bu 103 yordamiga aylanadi. Hozir turli shaharlarda uyali telefondan turli har xil raqamlarni terib, masalan, boshqa shaharga borgan odam, masalan, boshqa o'sha shaharni yoki o'sha viloyatni raqamini terib sarson bo'lgan holatlari bor. Mana shu qarorni shu bandi bilan bu ixtilof bartaraf etiladi. Endi normativlar bo'yicha gapiradigan bo'lsak, 2009-yil yılda mana shu sohaga oid qaror asosida qishloq aholisini 13 ming kishiga, shahar aholisini 15 ming kishiga bir avtomobil ajratilgan. Muhtaram prezidentimiz buni shaharda ham, qishloq rayonlarida ham 13 mingga keltirish talabini qo'ydilar va o'z qarorlari bilan buni tasdiqladilar va yana bir masala bu iste'moldagi avtomobillar, tez tibbiy yordam mashinalari yangilanish muddati belgilanmagan. Mana shu qaror bilan yangilanish muddati shaharda 8 yil, qishloq joylarida 7 yilda yangi mashina olib iste'molga qo'yilishi belgilab qo'yilyapti. Bu o'ylaymizki, aholimizga, xalqimizga shu sohadagi tibbiy xizmatlarni ko'rsatishni yana yuqori bosqichga ko'taradi. Yana bir masala bitta o'z ifodasini topdi. Ko'p yillar mobaynida mana 7-8 millionga yaqin aholimiz Farg'ona vodiysida yashaydi. Asosan aksariyatlari Qamchiq dovoni orqali o'tishadi. Qamchiq dovonida muntazam va muttasil ravishda bu tibbiy xizmatni bu turidan to'liqonli foydalanish imkoniyati yo'q edi. Bu yerda muhtaram prezidentimiz belgilab beryaptilar. Har davon, o'sha Qamchiq davonining har 20 kilometrida bittadan tez tibbiy mashinasi xizmatga tayyor bo'lib turishi belgilanyapti. Shu bilan bir qatorda mana ko'p hayotiy holatlarni tasavvur qiladigan bo'lsak, tez tibbiy yordam mashinasi keladi. Agar bemorni mashinaga yotqizish masalasi bo'ladigan bo'lsa, vrach o'zi birovni ko'taradi, ikkinchi tomondan ko'taradigan odam yo'q, yo yo'lovchi bo'ladi. Bu yerda kimgadir bu juda ikir-chikir deb tuyulishi mumkin, lekin haydovchiga 30% miqdorida ustama to'lash menimcha juda katta yordam bo'ladi. Ayniqsa yolg'iz bo'lib turgan bemorlarga, yolg'iz yashaydigan aholimiz qatlamiga.